Hammaga salom. Bugungi video Avstriya manzaralari. Bugungi videoga bir kunlik ish kuni. Men qo'lni to'liq ko'rsatib o'taman. Xullas bugungi ishimiz shu. Zapravka qilishim kerak soat 9 ga. Soat 7:09 soat 12 ga yuk tushirishga borishim kerak. O'sha joyga yuk tushirib 13:00 ga yana qaytib yuk olishim kerak. Avstriya manzaralari. Bu parking. Xullas ishni boshlashga endi mashinani yoqsak bo'ladi. Mashinani yoqdik, endi havosi ham havo olibdi. Bu yerga pauzaga turibmiz. Bas 11 soat 36 minutdan buyon turibman pauzaga. Seminarni boshlasak, molotokka qo'ydik. Okey. Переводитель. Начало страна Австрия. Ana endi mashinani hamma joyini ko'rib chiqishimiz kerak. Kecha bitta yangilik. Kechagi bo'lgan asmotorga mana mashinaning farasi mana bu cheti borda. Bu cheti bor. Kecha ana shu farani o'g'irlamoqchi bo'lganlar. Ana bu chetini yulgan o'g'irlar, lekin farani o'zini ololmagan. Xullas o'sha uchun har kuni ertalab turib, polni mashinani asmotor qilish shart. Hamma joyini ko'ramiz. Farani yechmoqchi bo'lgan, yecholmagan. Keyin mana bu bakni, ana krishkasi уже plotni yopilmaydi. Bakni krishkasini sindirib ochgan-u, lekin salarkasini ololmagan. Chunki ichiga qattiq setkasi bor. O'sha setkani ocholmaganda. Xullas har kun обязательно mashinani balonlarini, dami, hamma joyini ko'rish kerak. Asmotor bemalol shoshilmay ko'rsangiz ham ko'p vaqt ketsa 2 minut vaqt ketadi. O'sha 2 minut vaqtni deb birgala narsaga e'tibor bermasligingiz mumkin. Qarshi yukimiz patologgacha urilgan o'yinchoq, bolalar o'yinchoqi. Hamma narsa bor ichida. Yuk joyiga turibdi. Bu yog'ini ko'ramiz. Bu yog'iga ham balonlar, yuqori tentlar, yirtilgan, yirtilmagan, yashiklar, polni stoplar, balonlarni tayini ham ko'rish kerak. Mix-pix biron nima qo'ymagandir. Xullas, Yevropaga kriminal baquvvat. Zo'r. O'sha uchun shoshilmay, har kun nima bo'lishidan qat'iy nazar asmotor qilish shart. Ikkita bakni tekshirasiz. Mashinani tekshirishingiz kerak. 3 minut vaqtimiz ketdi asmotorga. Xullas har kun ertalab asmotor qilish shart. 6 minut bo'ldi. Nimaga? Molotokka. Endi aytganimdek navigatsiya qilamiz. Ketdik. 32 kilometr ekan. Zapravkagacha. Xullas zapravkaga ketdik. Manzara вообще chiroyli. Zapravka qilish tartibi plastik kartangiz bo'lishi shart. Bu Yevropaning zapravkalarini 90%, 95% ga kasr yo'q. Ana kartani tekkizasiz, NFC. Dizelni tanlaysiz, kolonkaning nomeri 9. Keyin pin kod terasiz. Pin kod tergandan keyin mashinaning kilometraj, speedometrini terasiz. Tamom. Endi zapravka qilsa bo'ladi. Pistoletni olib. O'zi bakni ochib olay birinchi. Xullas zapravka qilishga Yevropaga bir Chexiyalarga, keyin Slovakiyalarga nimani ko'rdim, kasrli zapravkalarni. Yevropa markaziga, sentralniy Yevropaga umuman yo'q. Kasr. O'zingiz zapravka qilishingizga to'g'ri keladi. Shu karta bilan kasrsiz. Bizga O'zbekistonga yana shunday qilmoqchi edilar. Просто xalq tayyor emasdi. O'sha uchun.
Pistoletni qo'yishdan oldin ana qora knopkani bosasiz, keyin pistoletni qo'yasiz. Sababi endi o'ng tarafdagi pistoletdan ham olib zapravka qilish uchun. Agar qora knopkani bosmay qo'ysangiz agar, bu o'ng tarafga zapravka qilish uchun ham qaytib yana kartani danlarini kiritish kerak. Ishqilib avoragarchilik. Menga dispetcher 500 litr zapravka qil deb yozilgan, nimaga? 500 litr bo'ldi. Endi pistoletni qo'yamiz. Endi AdBlue zapravka qilish kerak. AdBlue'ni endi dispetcher ko'rsatmaydi, polni zapravka qilaman AdBlue. AdBlue o'zi plus minus 50 litr oladi. Yana kartani tekkizamiz, zapravkani bosamiz. AdBlue endi 37 AdBlue'ning kolonkasi. Endi pin kodni teramiz yana. Keyin motionning speedometerdagi kilometrajini, okey. Mana endi zapravka. Endi pistoletni olib endi AdBlue'ni to'ldirish kerak. Xullas ana AdBlue ham zapravka bo'libdi. 47 litr ketibdi AdBlue'ga. Zapravkani shu Yevropaga unchalik qiyin emas. Zapravka qilib bo'lgandan keyin har bitta ishxonani o'zining reglamenti bu. Bizga ana bunday qog'oz bu. Qaysi mamlakatga, qaysi zapravkadan necha litr zapravka qilding, shuni yozish kerak. Tamom. Endi zapravka qilib bo'lgandan keyin endi yuk tushirishga qarab gaz. Ana sog' salomat vaqtiga yetib keldim. Vaqtiga emas, 2 soat oldin, soat 10 hali. O'zi soat 12:00 ga kelish kerak edi. Ana chap tarafga o'zi ofisga kirish kerak. O'sha chap tarafga hujjatlarni berasiz, registratsiya. O'zi kirib gaplashamiz. Qayerdan yuk yuklaydi, qayerdan yuk tushiradi. Ana bu yerdan yuk yuklasa kerak. Menimcha qarshi yuklayapti. Yuklash o'sha yerdan ekan, ko'rinib turibdi. Ana sariq zdaniyalar hammasi men yuk tushirib, yuk yuklayotgan joylarda, короче. Biz ichkariga ekan bu zavod, o'yinchoq zavod, ana koptoklar, rezin koptoklar ish qilib. Bolalarga nima kerak bo'lsa o'yinchoq shu. Hello sir, I'm here at Laden. Laden. Wohin Laden? Wohin Laden? Abladen wo? It is Abladen. Ja. Und Here Laden, Laden. hier Laden und dann Abladen wo? Teddy, Kamen. Kamen. No, Germany. Ja. Moment, I track this. Okay. Information. CNN ist von mir. It is Semerna. It is Laden. Ja, It is Abladen. ist klar. Okay. Moment, address. Okay. Helmut. Helmut. Frappard. Frappard ist doch. Abladen. It is Ram. It is 2. Okay. Okay. Yuk yuklash joyi sal orqaroqqa ekan. Shu skladdan, zdaniyadan qaraganga o'ng tomoniga ikkinchi rampa ekan. Birinchi qora, keyin ikkinchi rampaga orqa bilan kirish kerak. Mana bir qora ko'rinayotgan. Yana u qorani orqasidagi, hali o'zi ko'rsatibdimi? Hali orqasidagi 2. O'sha rampaga qo'yib yukni tushirar ekan. O'zi sekin-sekin shoshilmay, yengil mashinalar ko'p. Asosan o'zi chap taraf bizaga arqa bilan kirishga obzor normalni ko'rinadi, chunki oynani tushirib buni belizgacha chiqarsangiz ko'rasiz chap tarafni.
Lekin o'ng taraf bizga slipoy zona bo'ladi. O'sha uchun har zamon o'ng tarafdan ehtiyot bo'lish kerak. Yengil mashinalar ko'p. Chap tarafni obzorini qarang, bemalol ko'rasiz hamma narsani. Lekin o'ng taraf slipoy bo'lgani uchun постоянно xayolingiz o'ng tarafga bo'lsin, passajir tarafga. Chunki bu rulni reysga bursangiz agar, mashinaning oldin tarafi reysga o'ngga yo chapga ketadi. O'sha uchun mashinalarni ko'ryapsiz. Ammo BMW, Mercedes, Audi'lar bo'lib yotibdi. Narxi juda qimmat. Avoragarchilik endi страховка yopadi-yu. Просто yaxshi emas reputatsiyangizga har zamon avariya qilganingiz, urganingiz. Shu rampaga kirish kerak. O'zi rampaga kirishdan oldin eshikni ochib olsak agar, orqa eshikni ochib olamiz. Keyin rampani ana shu eshikni ochayotgan vaqt rampaga e'tibor berish kerak. Rampa qanchalik baland, past, shuni ko'rishingiz uchun. Agar rampa baland bo'lsa agar, mashinani ko'tarasiz orqasini. Agar rampa past bo'lsa, samo собой pasaytirasiz. Agar shunaqa qilmasangiz agar, ana bu ikkita temir отбойник deydi. O'sha отбойникka u rampadagi rezinka tegmaydi-yu, stoplaringizni sindirib yuborasiz yo bamper tegadi. Xolos mashinaga nima bo'ladi? Повреждение bo'ladi. O'zi bu rampa baland ekan, o'sha uchun mashinani ko'tarishimiz kerak orqasini. Чтобы mana shu orqadagi отбойник точно uni rezinkasiga to'g'ri kelsin muammosiz. Ham orqa kelib qo'yayotgan vaqt qattiq razgon bilan urmaslik kerak. Baribir u отбойник temirdan har zamon urilishga moslashgan u. Lekin baribir sekin urish kerak. O'rtadagi eshiklarni rampaga qo'ygandan keyin ochamiz. Bo'lmasa o'zi obzorga xalaqit beradi bizga. Mana endi sekin rampaga qo'ysak ham bo'ladi orqa bilan. Обязательно ana shu nechta oyna bor. O'shancha oynalarga qarab shoshilmay, tez haydamay orqaga kim ko'p ошибка qiladi, kim o'zi tez haydashni boshlasa orqaga. Shuning uchun iloji boricha sekin shoshilmay, zato bir martaga qo'ysangiz yaxshi. Tez orqa olib, 10 marta orqa oldin qilgandan ko'ra, bir marta olgansiz yaxshi. Bu oyna xira ko'rinyapti kameraligi uchun. Ana bu rampani oq palasachasi bor. O'sha oq palasachasi ikki tomondan ham ko'rinishi kerak, ikkita oynadan ham. Xo'ps, yuk tushirma ana shunday. Tandemligi uchun buni tekis qo'yamiz. Yana bunday o'zi eshigini ochaman. Shunday eshigi ochilishi uchun. Agar qiyshiq bo'lsa agar eshigi ochilmaydi buni. O'rtaga bunday trap tushmaydi. Hali uni ham ko'rsataman hozir. Mana shu ochiladi o'rtasi buni. Ochgandan keyin bu trap tushadi. Lekin trapni o'zi tushirib bo'lmaydi. O'zi bir qatorni olsin, keyin tushiramiz. Bo'lmasa o'zi tushirsam agar ana bu korobkalar qisibdi. O'sha uchun o'zi shergacha oladi. Keyin bir qatorni olgandan keyin tushiraman da trap. Xullas mana shunday. Pritsepni ajratish shart emas. Короче. Aytgancha endi o'zi yuk tushirayotganimizni taxografga bilintirishimiz uchun ana molotokka qo'yamiz. Okeyni bosib, вот avtomobiliga kiramiz. Pogruzka, razgruzkaga kirib, razgruzka. Yuk tushiribdi-ku. O'sha uchun razgruzkani belgilaymiz. Tamam. Taxografga bilindi ana molotok ketibdi, yuk tushirilibdi degani. Qarib 3 soat deganga yukni tushirib bo'ldi. Endi yukni tushirib bo'lgandan keyin yana ofis borib, ofisdan aniqlaymiz qaysi qayerga yukni tushirishni. Yuklashni. Yuk ham yuklashim kerak-ku. O'sha uchun. U kiraverishga ko'rdim o'zi qayerga yuk yuklashini. Endi yana o'tashib qilish kerak. Xullas aytganimday o'sha yuk yuklayotgan joy o'sha yerda ekan. Eshiklarni yopmaymiz chunki yuk yuklaymiz o'zi. O'rtadagi ana bu trapni faqat olamiz, tamom. Bu tandemga e'tibor bergan bo'lsangiz 3 ta eshigi bor. 3 ta eshigi ham ochiq tursin. Faqat ana bu o'rtadagi trapni olmasangiz agar bukilgan vaqt sinadi-da, yo pritsepga yo
tiga yo грузовойni o'ziga yo trapga xalaqit bo'ladi. Обязательно mashina orqasini yana transportga qo'yish kerak, esdan chiqmasin o'sha. Yaxshi emas, до конца ko'tarib yurish. Yani endi ketdik. Ana bu Karachi yuklasa kerak menga. Bu ham bir palet narsani yiqitdi bu. Bu вообще bu menga yuklamasa yaxshi bo'lardi yukni. Boshqa Karachi yuklasa yaxshi bo'lardi. Xullas ana bu chapga, ana bu ko'k mashina turibdi. O'sha joylarga yuklasa kerak. Bitta Karachini ko'rsatdi. O'sha Karachi kutib olar ekan menga o'zi o'shani qidiramiz. Xira u Karachi. Qani u endi? Aylo chiqdi. Ana shu ochiq chap tarafdagi ochiq darvozaga o'xshagan joydan sal o'tib saqladi yo'qdi. Pritik qisib. Rohlini taxlab qo'ydi. Demak, nima mashinaning ichigacha qo'yadi-yu, o'zim rohli bilan joy-joyiga qo'yaman paletlarni ichkarini. Rohlini keltirib qo'ygan qo'ydi. Nimasi tekis, yana bunga ham tandemligi uchun mashinani tekis qo'yish kerak, чтобы yana o'rtadagi trapi bir-biriga ulanishi uchun. Agar qiyshiq qo'ysangiz agar pritsep sal chaproq, sal o'ngroq bo'lsa agar ana trap tushmaydi o'rtadagi. Keyin muammo. Shuning uchun doim tekis qanay. Shuna oynadan qarangki, чтобы pritsep ko'rinmasin sizga. Chapdan ham ko'rinmasin, o'ngdan ham ko'rinmasin. O'shanga dronni orqangizga bo'ladi. Ana bunday plotda tushadi trap. Endi mashinaning ichini yuklashga tayyorlash kerak. Ortiqcha narsalarni olib tashlab, to kelaman degancha o'sha rohlisini yuklabdi. Demak, o'zim u ana shu eshikkacha qo'yib beradi. U yog'iga o'zim paletlarni joylashtirib, ikkitadanmi, uchtadanmi qo'yib chiqaman. Bunaqa zagruzka ko'pincha bo'ladi, 50 ga 50 bo'ladi, короче. Ana shu yukladik. Общий 76 palet bo'ladi. 2 etajlik 19-38 ta, короче, pritsep bilan. O'zi yana ikkita yuklaydi, keyin shu bilan tamom. Yuklab bo'ldi. Polni endi eshigini yopib, ana hujjatlarni ham oldim. Bu hujjat yuklaganniki, ana SMR. Bu yuk tushirganlarniki. Xullas endi dokumentlarni skaner qilib yuboraman, eshigini yopib, keyin gaz vigruzkaga qarab. Hujjatlarni yubordim, eshikni yopdim. Endi bizani ishxonamizni o'zining tartibi bor. Shu Obskadan kelganimga o'zi bir oydan oshdi. Biron marta yuk tushirgandan keyingi SMR hujjatlarni yuborganim yo'q, ko'payib ketgan. O'shanga endi bizga spesial katta konvert bergan. O'sha konvertga hamma hujjatlarni solib, pochta bilan jo'natish kerak. Konvertning ustiga o'zi adresi yozilgan, to'lovi qilingan, pochta ana shu yashik pochtani ham nimangizga Google bilan WhatsAppingizga tashlaydi lokatsiyasini, qiyraligini u yashikni. Prosta shoferdan talab qilinayotgan hamma hujjatlarni katta konvertning ichiga solish kerak. Borib o'sha yashikka tashlash kerak. Hozir ko'rsatib o'taman endi informatsiya uchun. Lekin hamma ishxonalarga ham shunday tartib emas. Ko'p ishxonalar busik bilan yuboradi, avtobuscha bilan. Avtobuscha Yevropa bo'ylab aylanib, nimalardan, furalardan dokument terib yuradi. Bizga ana shunaqa katta konvert bergan. Ana shu g'ayli sariq yashik bor. O'sha sariq yashikka ana shu konvertni tashlaymiz. Muammosiz manziliga ketadi. Biron marta hujjatlar yo'qolgani yo'q, yetgani yo'q. Undan tashqari Yevropaga bu pochta tizimi yaxshi ishlaydi. Ответственно yetirib yubormaydi. Bu hujjatlar bilan yuk tashiganingiz uchun ishxona pul oladi tezroq. Shu bilan tamom. Yukladik. Hujjatlarni yubordim. Hozir ketdik. Shu bilan yo'lga. To endi smena tugaganda haydashim kerak dakansa. Qancha haydasam haydayman, to'xtayman. Keyin shu bilan dam olib ketdik yana.
Yes. Mana qo'yat ishni ham tugatdik. Kech bo'lgani uchun Germaniyaga parking normal parking topish iloji qolmadi. Soat 21:20 50 minut haydash vaqtim qoldi. Xolos endi mashinani o'chirib ana endi smenani yopsak ham bo'ladi. Kandils. Biz mana shu ish kunimiz bir kunlik unchalik qiyin o'tmadi, hay. Tera turganim. Mana shu yerda turibmiz. Bu parking ichi zabita. Короче, bera qo'ydim. Bera hech kimga xalaqit bermaydi. Bu ham parking kiraverish, bu tomon o'tish. Biz mana shu Yevropaga ishlash bir kunlik ish kuni. Shu bilan video tugatgan bo'ladi. Mayli, hammaning ishiga omad, kissasiga daromad. Keyingi videoga ko'rishguncha sog' bo'lasizlar.